alamin. bismillahi rohmanir rohim alhamdulillahi robilal alaminvaamuhammad assalomu barakatuh. hurmatli kanal obunachilari sizlar bilan bugun birgalikda de. nahu darsligini boshlaymiz va inshaalloh oxirigacha davom etadi degan umiddamiz biz naho darsligini arab tili naho muallimi kitobidan foydalangan holatda o'tamiz ushbu kitobning muallifi abdurahmon ibn ismoil ibn umar hoji tarxoniy bo'lib Anwar ahmad tomonidan nashrga tayyorlangan biz qo'ldan kelgancha ushbu kitobda keltirilgan qoidalarni sharhlab berishga va ularni oson tilda tushuntirib berishga harakat qilamiz bu nafaqat o'zimiz uchun balkim siz uchun ham foydadan xoli bo'lmaydi albatta demak birinchi qoidani o'qiymiz nahl ilmi kalimalarning oxirini qanday holda bo'lishini bildiradigan ilmdir demak birinchi qoida bo'yicha sharh bildiradigan bo'lsak arab tilida bilasiz asl arab tilida so'zlar beharakat yoziladi va ana o'sha beharakat yoziladigan so'zlarning oxirgi harakatini qandayligini bildirish uchun yoki qandayligini bilishimiz uchun biz nahudan xabardor bo'lishimiz kerak agar bilsangiz arab tilida o'zi uch xil harakat bor masalan keta deylik bunda keta tanvin domma ya'ni oxirgi harakat domma bo'lyapti a e bu endi ketaban ham bo'lishi mumkin masalan ketabin endi bu yerda fatha bo'ldi yoki olaylik kitabin bin kasrada bo'lishi mumkin mana shu kitabun, kitaban, kitabin, kitabin degan narsalarni bilishimiz uchun biz nahv ilmini bilishimiz kerak shuning uchun aytiladi kalimalarning oxirini harakatini bildiradigan ilm nahu ilmi deyiladi demak birinchi o'ylaymanki birinchi gapga tushundingiz ya'ni nahu ilmi kalimalarning oxirini qanday holda bo'lishini bildiradigan ilmdir kalima o'zidan ma'no anglatgan mufrot bir lafzdir kalima nima desa biron bir lug'aviy yoki grammatik ma'noga ega bo'lishi kerak masalan olaylik tufax so'zini olamiz tufax deganda o'zbek tiliga tarjima qilsak olma nazarda tutiladi ya'ni yashil rangga ega bo'lgan mevani bildiruvchi yozda pishadigan narsaga olma deymiz va bu ma'no anglatadi ma'no anglatgan so'z arab tilida kalima deyiladi tuffax misoli yoki miftah eshikni ochadigan narsa ya'ni o'zini ma'no anglatadigan lafzi mavjud kalima o'zidan ma'no anglatgan mufrot bir lafzdir zaydun rojulun kabi lafz og'izdan chiqqan tovushdir ana endi e'tibor beramiz tuffax kalima bo'lsa tufaxning tuffax tarzida aytilishi lafz sanaladi ya'ni masalan kitabun deb yozsak bu kalima kitabun deb talaffuz qilsak bu lafz sanaladi Mufrod o'zining bo'laklaridan o'zining bo'lak ma'nosi anglashilmagan lafzdir buni endi qanday tushunishimiz mumkin masalan deylik miftahun so'zini yozamiz Miftah. Miftah o'zbek tiliga kalit deb tarjima qilinadi ya'ni mufrot nima desa mana bir yerda qoidani yana bir takrorlaymiz mufrot o'zining bo'laklaridan o'zining bo'lak ma'nosi anglashilmagan lafsdir masalan mim kalitning bosh harf bosh ko'rinishini bildirmaydi ya'ni mim kalitning boshi fa <fə>, kalitning boshida boshi va o'rtasini bog'lovchi qism ta o'rtasi ha oxiri deb ayta olmaymiz. shu sababdan ham o'zining qismlari anglashilmagan kalima mufrat bo'ladi misol uchun kitobda namuna keltirilgan ki o'zining bo'laklaridan o'zini bo'lak ma'nosi ma'nosian lafdir zaydun kabi zayddan ma'lum bir kishini tushuniladi lekin zaytning bo'laklari bo'lgan z harfi y harfi d harfibu yerda bu d harfi bo'lib ushbu harflarda uning boshi o'rtasi oyog'i anglanmaydi ya'ni zaytning boshi o'rtasi va oyog'i anglanmaydi demak. masalan bu yerda yana bir ta'kidlab o'tamiz mif mim fa t ali va ha kalitning qismlarini anglatmaydi shu hisobiga ko'ra bu mufrot sanaladi ya'ni bo'lak ma'nosi anglashilmagan lafs kalima uch qismdir ism fe'l va harf ism nima desa arab tilida so'z turkumlari shu jihatga ko'ra uchga bo'linadi ismlar fe'llar va harflar ism masalan misol uchun ismga olsak qolam so'zini olishimiz mumkin qolam o'zbek tilida ruchka degan ma'noni bildiradi yoki qalam deyishimiz ham mumkin bu ism ya'ni ism shunday kalimaki zamonga hech bir zamonga ishora qilmaydigan kalima ism deyiladi zamonga ishora qilmaslik kerak faqat kim nima so'zlarga javob bo'lishi kerak a fe'l esa zamonga ishora qiladigan kalima masalan kataba yozdi harf esa o'zi qo'shi boshqa bir so'zga qo'shilib ma'no anglatadigan kalimaga harf deyiladi masalan ila ga degani o'zi yolg'iz ma'no anglata olmaydi ism uch zamonga dalolat qilmagan kalimadir masalan zayt kabi zayt ism hech bir zamonga taalluqli emas yoki dalolat qilmaydi fe'l uch zamondan biriga dalolat qilgan kalimadir torabi masalan urdi o'tgan zamon tbu bo'lsa uryapti hozirgi zamon etori bo'lsa ur bo'ladi bu fe'lning amir shakliga misol harf o'zidan bir ma'no anglatishda boshqa kalimaga muhtoj bo'lgan kalimadir ya'ni harf o'zi yakka ma'no anglat olmaydi va o'zidan keyingi kalimaga qo'shilib ma'no anglatishi mumkin shunday qilib bugungi ilk darsimiz o'z nihoyasiga yetdi umumlashtiradigan bo'lsak biz nahu ilmini o'rgandik nahu ilmi kalimalarning oxiri qanday bo'lishini o'rgatadigan ilm kalima o'zida ma'no anglatgan mufrot lafs lafz bu kalimaning talaffuz qilishi ya'ni og'izdan chiqqan tovush mufrot kalimaning bo'laklarini o'zining bo'lak ma'nosi anglashilmagan nafs va kalima uch qismga bo'linadi ism fe'l va harf ism zamonga dalolat qilmaydi fe'l zamonga dalolat qiladi harf esa o'zidan keyin kelgan so'zga qo'shilib ma'no anglatadi shunday qilib darsni o'z nihoyasiga yetkazsak endi savol tug'ilishi tabiiy nega biz bunaqa atamalarni ko'rib o'tdik sababi nani yaxshi tushunishimiz uchun nah qoidalarini yaxshiroq anglashimiz uchun ularga taalluqli bo'lgan atamalarni va ularning qanday ma'no anglatishini hozirdan o'rganib boraverish asqotadi va bu narsa bizning arab tilimizni kuchaytirish uchun ancha zaruriy bilimlardan biridir chunki arab tilida nahu va sarf qoidalarisiz mustaqil beharakat o'qish mushkul hisoblanadi agar birinchi video darsimiz sizlarga ma'qul kelgan bo'lsa kanal ostidagi like tugmachasini bosishni unutmang qandaydir bir bizdan kamchilik o'tgan bo'lsa yoki takliflaringiz bo'lsa izohda yozib qoldirishingiz mumkin e'tiboringiz uchun rahmat Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.